Assalomu alaykum. Men Atabayev Aybek, Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus qalasi fuqarosiman. Osha Believer kompaniyasiga kirib kelgandagi eng birinchi osha densog'lig'im orqasida sebebi mana belda, mo'yinda osteoxondroz degan diagnoz qo'yib berdi i COVID-dan keyingi последствия deb mana buvunlar asosan mana qo'lda 3 kilodan ortiq yukni ko'tara olmaydigan edim. Osha kalsiyin ishib boshladim. Birinchi bir haftaga deyin ba, bir shtukdan ichdim. Qolgan jarayonda 2 tabletka kuniga 20-25 kunlardan boshlab koenzimni qo'shib ichib boshladim. Soning orqasida hozir Xudoyga shukr densog'lig'imda 100% bo'lmasa-da 90% tikladim.